Boshingga kimdir tosh otdimi? Ha, uydagilarim borgan joyda toshday qotsin deb orqamdan tosh otyapti-da. O'ldi, yana irim-sirim boshlandi. Iloyim, suvdekgina singib ketdi. Nima qilyapsiz? Qizimiz yangi tushgan uyga suvdek singib ketsin deb suv sepyapmiz. Rimda, rim. Ha, xudoga suvda singib ketish kerak bo'lsa, kelinga seping, shopirda nima? Voy, uni kiyimi qimmatda. Kiyib oldik, e. Emaga chiq, emaga. Ya, dinlasanga nima qilyapsiz? Hammada man sosdim. Irimda irim isiriq balo qazolardan asraydi. Emaga tush, emaga. Ey, ey, nimada jaqdingiz buni? Gugurtda. O'zini gugurtdan asralmagan isiriq meni balo qazolardan asraydi. Be, to'xtang. Bo'lmasa bir quchoq ajriq ham jilib keyin bo'ynimizga taqib olamiz, bo'y qilamiz. Ha, rostdan ham. Ya nima bola, hindimi bular? Ey, kishi. Voy, kuyov bola, ko'rmana bermasangiz tushmaydi. Irimda irim. Ha, irim o'lib, berim qog'inlar o'zi 9 tovoq novachchay baqa tutdi, o'nga berib yuboring, terimni shilib oldilar o'zi. Mani pul jesa sizlardi, mani. Voy, kuyov, qo'shing, qo'shing, bo'lmasam kelin tushmaydi. O'zi 27 ga kirgan qizlaringizni menga sovchi bo'lib kelib, ba'zan erga berayotgan bo'lsalaringiz. Qo'shin-qo'shinga bola bormi? Ya, irim boshlaringiz desa sizlardi. Bu yoqqa bering. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Nima qilyapsanlar senlar? Sen deb Zuckerberg Facebookni yaratgan. Yamal 19 yoshda eng qimmat futbolchi. Senlar ho'kizdayman, mana latta talashib o'tiribsanlar. Ye. Rimda jo'ra latdan o'tgan zo'r bo'ladi. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Olimpiada chempion bo'lasanmi? Tahoyo yetib olasanmi? Ozog'i lattabek degan nom olishing mumkin. Ha, undan ko'ra o'zingni ustingga ishlab bitta-bitta uy ol. Uy qimmatda jo'ra. Ha, eshitmadingmi? Iskandar Buildingsda endi bir xonali emas, ikki xonali uyni 88 million bosh to'lov bilan xarid qilishing mumkin. Mezbon loyihasida Yunusobod 16-kvartalida shunday ro'parasida joylashgan. To'liq ma'lumotni qayda olsak bo'ladi? To'liq ma'lumotmi? Mana latdan o'rtasiga yozib qo'ydim, mana. Qaydan bo'ladi? Sotuv ofisida olasan-da. Ye, rahmat, jo'ra. Ha, jo'ra, bunaqa irim-sirimlardan foyda yo'q, soqqaniqi. Bo'ldi, men ketdim. Давай. Lekin men seni oring uchun dakkansa kurashaman jo'ra. Ha, onasini emsin, bekirini ko'r tug'illik degan ish ekanda. Olovdek yuraklaring bir-biringga issisin. E bu o'zga sayyoralar bunaqa irimlar qaydan topyapti? Bu irimlari bir kun boshimizga balo bo'lmasa bo'ldi edi. Shamdek bir-biringlarga eringlar. Emiga tush, emiga. Ya!